dünya yüzün yine stinç kim bulsa vatanın anecanın sevenler. Yurtimiz qahramonlari, biz siz bilan faxrlanamiz. Olg'a O'zbekiston! Hasanboy Do'smatov, Fazliddin G'oibnazarov, Shahobiddin Zoirov. O'zbekiston! Kuylaganda bojalar, rapshin tushsin polvonlar. Ondan chapdan tepadan bassan, bir, ikki, uch, to'rt, afer ko'r. Ushading, bog'ding, beridan torting, bazarli, pompali boy. 230 kiloli Ali Berikordiydan Ruslanjon. Ko'rinishidagi bog'cha opamiz va bolajonlarimiz. Men ham o'zlarim suygan kasbning egalari bo'lib yurgan ishlar.
Bugün bayramımızda atagan faxri yorliqlarimizni topshirish uchun. Gulmirzayeva Mahliyo Ma'ruf qizi, maktabgacha ta'lim muassasamizning eng zukkor tarbiyalanuvchisi. Egam bergan tarbiyachilarimiz bor, musiqa rahbarimiz bor. Mana bugun 1 iyun bolalarga bering dunyoni mavzusida tadbirimiz. Mana shunday tadbirlarimiz ko'p bo'laversin va O'zbekiston xalqi bo'yicha barcha bolajonlarimizni tabriklayman. Mana shunday 37 sonli maktabgacha ta'lim muassasamizning kasbdoshlarimiz, mudiramiz nomidan barchani bolajonlar kuni bilan tabriklayman.